alaykum do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Jahongirov Yeti. Bugun do'stlar, sizlarga bugun Free Fire'dagi eng noyob akkauntlarni ko'rsatib o'taman. G'ayritabiiy akkauntlar ko'rsatib o'taman. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Qani qidirishga IDsini yozamiz. Uning IDsi 1, keyin 6 ta 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 va 1. Qani qidiramiz. Mana Harold degan akkaunt. Harold niki. Bu akkaunt ham Prime 8, juda zo'r. Mana Alok qanaqadir yubka, keyin birinchi пропуск qo'yib qo'yibdi. Kriminal bor ekan. Kiyimi Attack on Titan bor ekan. Mana ko'rib, Office komanda bu Free Fire yaratuvchilar bilan ana degan, bu галочка dan ham zo'r narsa. Free Fire yaratuvchilar bilan shu Free Fire yaratuvchisida shu komandasida bor degani. Mana ko'rib turishlaring mumkin. Mana shu akkaunt. Bunda bu bor ekan. Endi bundan chiqamiz. Endi bu shunchaki birni bitta o'chiramiz va 4 qo'yamiz va qidirishni bosamiz. Va Kellining akkaunti kelib chiqadi. Mana официальный Kellining akkaunti. Mana Kellini o'zini personajini qo'yib qo'yibdi. Emotsiya 8 лет. Boyaqda 2021 Sayyora Boy Scorpionni qo'yib qo'yibdi. Evolyutsiya 1 level, kriminal. Mana Kellining akkaunti. Endi keyingi akkauntni ko'rsatib o'tsam do'stlar, bu Krono degan akkaunt. Mana ko'rib turishlaring mumkin, layki salkam 1 milliardga yaqinlashib qo'yibdi. O'ynalmagan. Jujutsuning kiyimi bor ekan. Birinchi пропуск lar ham olingan ekan. Afsuski, oxiriga yetmagan birinchi пропуск. Ko'rib mumkin, ikkinchi пропуск olingan. Boya пропуск. Jujutsuning kiyimini kiyibdi. Gojoning. Layk bosilgani yo'q ekan. Keyingi akkauntga o'tsak endi do'stlar, bu Keki degan akkaunt. Bu akkaunt ham zo'r. IDlari dahshat zo'r. Пропуск ini ko'rsak, birinchi пропуск dan beri o'ynab kelayotgan, boyoq пропуск kiyimi yo'q. Keyingi akkaunt esa bolalar, bu o'zimning akkauntim bo'ladi. O'zimning akkauntim mana 1120 ta layk, uncha ko'p o'ynalmagan. Birinchi 23-yildan boshlab o'ynagan akkauntim yo'q bo'lib ketgan. Mana shu akkaunt. Список zelaniyda mana shular bor. Keyin skladda mana shu. Emotsiya bu, bulardan yo'q. Движение hech narsa yo'q, skinavik yo'q, kolleksiyadan sumkalar mana shu, lootboxlar bu, parashyutlar bu. Keyin bitta Skyjet bor, Rubinovoy legenda degan, keyin bular bor. Keyin musiqa 4 ta, transport bu, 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 bu. Keyin bu bor, otga profildan ko'rib turishlaring mumkin. Mana shular bor. Ramkadan bular bor. Bundan yo'q. Proje. Bundan bitta magichka ko'p bor. Bundan 2125 ta, bundan 59 ta. Magichka ko'pga men yana yig'ib mana shu chiqib kelishni olmoqchiman. Ishonchim komilki ola olaman. Yaqinda boyoq pastda olsam shuni olaman. Zapas tashlamay tursa-da. Xullas, mana shu akkaunt edi. Hammaga xayr obunachilar. Обязательно like va подписка bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.